Birodarlar bilan, do'stlar bilan uchrashishlik g'am anduhni surib tashlaydigan narsa. Ko'nglingizni yoqqan, qalbingizga o'tirgan, siz yaxshi ko'rgan birodarlar kelsa bilasizmi? Kayfiyatingiz darrov ko'tariladi. Haligilarni ko'rganda yuzingizga tabassum yuguradi. Endi kasal bo'lib turgan paytingizda kelib ziyorat qilsa-chi? Kasal bo'lib yuragingizga hech narsa sig'may turgan paytda kelsa-chi? Yozilasiz-a? U shunaqa do'stlarki, bola chaqangiz bilan o'tirsa unaqa yozila olmaysiz-da. Ehtimol mansabdor odamdirsiz, ehtimol puldordirsiz, ehtimol bir falonchidirsiz. O'zingizni haqiqiy bir ko'nglingizga yaqin do'stlar kelgan paytda bilasizmi, qanaqa his qilasiz o'zingizni? Birodarlar bilan, do'stlar bilan uchrashishlik g'am anduhni surib tashlaydigan narsa. Ko'nglingizga yoqqan, qalbingizga o'tirgan, siz yaxshi ko'rgan birodarlar kelsa bilasizmi, kayfiyatingiz darrov ko'tariladi. Haligilarni ko'rganda yuzingizga tabassum yuguradi. Endi kasal bo'lib turgan paytingizda kelib ziyorat qilsa-chi? Kasal bo'lib yuragingizga hech narsa sig'may turgan paytda kelsa-chi? Yozilasiz-a? U shunaqa do'stlarki, bola chaqangiz bilan o'tirsa unaqa yozila olmaysiz-da. Ehtimol mansabdor odamdirsiz, ehtimol puldordirsiz, ehtimol bir falonchidirsiz. O'zingizni haqiqiy bir ko'nglingizga yaqin do'stlar kelgan paytda bilasiz.